Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugungi video obzorimizda Uragan brendidan 600 amperlik, 750 amperlik hamda 1000 amperlik kemping svarka apparatlarimizni qisqacha video obzorlarini qilib, narx-navolarini aytib o'tib ketamiz. Ungacha sizlar kanalimizga podpiska bosib, like tugmachasini qizartirib qo'yaverasizlar. Kanalimiz obunachilari uchun arzon narxlarda qilib beramiz. Bo'lmasa video obzorlarimizni boshladik. Uragan brendidan 600 amperlik elektrod hamda kemping svarka qilishga mo'ljallangan apparatimiz. Apparatimizda o'zini tablolarida amperajlarini ko'rsatib turadi. Bemalol legirovka qilib ishlatsalaring bo'ladi. Ключаторlaridan kemping svarka apparatga hamda elektrodniy svarka apparatga almashtirib, bemalol ishlataverasizlar. 600 amperlik variantlaridan do'konimizga yetib kelgan. Apparatimizda o'zini ichidan komplektlaridan massa kabellari, elektrodniy derjaylari, kemping derjaylari, maskalari, hamma narsalari chiqadi. Bemalol qo'shib beramiz, kelib xarid qilaverasizlar. Hamda Uragan brendidan 600 lik modelini yangilangan professionalniy kemping svarka qilishga mo'ljallangan apparatimiz. Yangilangan versiyalarda o'zini voltlarini, amperajlarini bemalol ko'rsatib turaveradi. Bunda ham legirovka qilib ishlatsalaring bo'ladi. Apparatimiz ham kemping hamda elektrod eritishga mo'ljallangan bo'ladi. Apparatimizni hajmlari ham salgina kattaroq variantlarda bo'ladi, lekin amperajlari bir xil bo'ladi. Yangiliklari apparatimizda mavjud bo'ladi. Uragan brendidan 750 amperlik kemping hamda elektrod eritishga mo'ljallangan svarkni apparatimiz. Apparatimizda tablolar mavjud bo'lmaydi. O'zini chiroqchalarida apparatda ishlab turganini ko'rib bemalol foydalanaverasizlar. Amperajlarini quloqlarida bemalol legirovka qilib ishlatsalaring bo'ladi. Bu apparatimiz ham 0.8 lik, 1 lik kemping simlarimizni bemalol eritib beraveradi. 5 kilolikkacha bo'lgan simlarimiz bemalol tushib ketaveradi. Xohlaganlaringni qo'yib foydalansalaring bo'ladi. Hamda Uragan brendidan 1000 amperlik kemping svarka apparatimiz ko'pchilik akalarimiz so'ragan professionallik kemping svarka qilishga mo'ljallangan Uragan MiG 1000. Apparatimizda ham tablolari mavjud bo'lmaydi. Elektrod hamda kemping svarka qilishga mo'ljallangan apparatimizda o'zini garantiyalari mavjud bo'ladi. Apparatlarimiz original yaxshi apparatlardan bo'lganligi uchun 6 oyga garantiyalarini qilib beramiz. Apparatimizni bemalol legirovkalarini qilib ishlatsalaring bo'ladi. 3likkacha bo'lgan elektrodlarimizni bemalol apparat quvvati yetadi, bemalol eritib beraveradi. Agarda toklaring 190, 180 ga tushib ketadigan bo'lsa, apparat o'zi legirovka qilib bemalol ishlash xususiyatiga ega bo'ladi. Agarda kanalimizga podpiska bosib, like tugmachasini qizartirib qo'yadigan bo'lsalaring, ko'rib turgan o'zini original Uragan perchatkalaridan qo'shib beramiz. Uragan original o'zini ichidan chiqadigan perchatkalari mavjud bo'ladi. Shularni qo'shib beramiz. Hamda o'zidan 1 kilolik bezgaz simlari chiqadi. Bu ham Uragan brendidan bezgaz 1 kilolik simlari mavjud bo'ladi. Shularni qo'shib beramiz. Kimda kim kanalimizga podpiska bosib, like tugmachasini qizartirib qo'yadigan bo'lsa, shularni qo'shib beramiz. Undan tashqari bizning do'konimizda kemping svarka apparati uchun simlarimiz mavjud bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin, gazli hamda bezgaz simlardan olib kelib qo'yganmiz. Perchatkalarimiz, xalatlarimizdan ham bemalol qo'shib xarid qilsalaring bo'laveradi. Hamda kaskalarimiz, oddiy kaskalarimiz hamda xameleon o'chib yonadigan kaskalarimizdan mavjud bo'ladi. Bemalol kelib xarid qilsalaring bo'laveradi. Barcha turdagi svarchniy apparatlar bizning do'konimizda mavjud. Bugungi video obzorlarimiz Uragan brendiga tegishli kemping svarka apparatlarimiz haqida edi. Keyingi video obzorlarimizda qanaqa svarka apparatlarda qilishimizni kommentariyaga yozib ketsalaring, qanaqa svarchniy apparat qiziqtiradigan bo'lsa, o'shani sizlarga ishlatib, tekshirib video obzorlarini qilib beramiz. E'tiborlaring uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan Svarka Qo'qon bo'ldi.